Xabaringiz bor, 6-10 sentyabr kunlari Shahrisabz shahri xalqaro maqom san'ati anjumaniga mezbonlik qildi. Ushbu tadbir yakunida vohamizdan ishtirok etgan san'at ixlosmandlari va delegatsiya a'zolari turli nominatsiyalar bo'yicha yuqori o'rinlarni egallashdi. Batafsil tafsilot navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Avval xabar qilganimizdek, Qashqadaryo viloyatining qadimiy va navqiron Shahrisabz shahri ilk bora o'tkazilgan 1-xalqaro maqom san'ati anjumaniga mezbonlik qildi. UNESCO tashkiloti hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi hamkorligida bo'lib o'tgan festivalda 70 dan ziyod davlatlardan maqomchi xonandalar, maqom ansambllari va mumtoz musiqa ustalari ishtirok etishdi. 4 kun davom etgan mazkur anjumanga nafaqat maqomchilar, balki barcha viloyatlar va Qoraqalpog'iston Respublikasi maqom ansambllari, folklor etnografik jamoalari, musiqali drama teatri jamoasi va madaniyat boshqarmalari mutasaddilari ham katta tayyorgarliklar bilan kelishdi. Avvalo 84 gektar maydonga ega bo'lgan Oqsaroy majmuasida har bir viloyat va Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'rg'onlari barpo etilib, milliy urf-odatlari, an'analari, hunarmandchiligi aks etib turgan ko'rgazmalar va lavhalar, shuningdek, folklor jamoalari tayyorlab kelgan rang-barang konsert dasturlari festival tarovatiga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Ana shunday ishlarni to'g'ri tashkil qila olgan va festival mehmonlarini o'ziga maftun etgan qo'rg'on va san'at surxondaryoliklarniki bo'ldi. Shu boisdan ham tashkiliy ishlar uchun 1-o'rin Surxondaryo viloyatiga nasib etdi. Mana shu musiqa anjumani tufayli biz yurtimizni, ma'naviyatini, xalqimizni ma'naviyatini yana bir marotaba dunyoga tarannum qildik. Bu mana shu o'tayotgan anjumanda o'zimizni, xalqimiz, mana yoshlarimiz ham kelib, qadriyatlarimizga nafaqat haligi nom taratgan san'atkorlarimiz, yosh ijrochilarimiz ko'chadan kelib, tasodifdan kelib yoshlarimiz ham qo'shilib ketayotganligi bizni juda xursand qilyapti. Surxondaryo viloyatidan kelib, Qashqadaryoda o'zimizga belgilangan hududda kelib, ham maqomni, ham folklorni, ham boshqa badiiy jamoalarimizni chiqish qilyapti. O'zimizga reja qilib oldik. Bugun xuddi maqom anjumanini ko'rib havas qildik. Xuddi shunaqa baxshichilik yo'nalishi bor. Baxshichilik yo'nalishi ham hali juda ko'p katta uyg'otilmagan soha. Biz endi Surxondaryoda aynan shu baxshichilik festivalini o'tkazishni, uni ham o'tkazganda shu xalqaro miqyosda o'tkazishni, oqini jirovlarni butun dunyodan taklif qilib, buni ham o'sha dostonchiligimizni, kecha kunduz aytiladigan dostonchiligimizni bir marotaba namoyon qilishni o'zimizga reja qilib turibmiz. Shahrisabzda bo'lib o'tgan ushbu maqom festivali barchani birdek o'ziga maftun etdi. Bundan ilhomlangan nafaqat qo'shiqchilar, balki oddiy tomoshabinlar, hatto biz jurnalistlar ham maqom kuyladik. Keltursan yuz balang onushan bevafo mangan. Kelsun agar yuzim evursam balomangan. Nitkay manul raqib ila kim qilur basing. Mehru vafo raqib g'ana jabru jafo mangan. Mehru vafo raqib g'ana jabru jafo mangan. Maqom qalb va vujud nidosi. O'zbekning maqom san'ati bugun dunyo sahniga chiqmoqda. Irqi millatidan qat'iy nazar, dillarni dillarga bog'lovchi bu san'atga bo'lgan bugungi e'tibor dunyo nigohida, dunyo xalqlari e'tirofida. Ming yilliklar qaridan mash'ala, mayog'i misol qalblarga ziyo, dillarga huzur bag'ishlab turgan maqom bugun yana humo qushi kabi parvozda. Hayajonli daqiqalar yetib keldi. 1-xalqaro maqom anjumani hakamlar hay'ati o'tgan kunlar mobaynida barcha davlatlardan kelgan maqomchilarning ijro etgan mumtoz musiqalari-yu klassik qo'shiqlarini munosib baholab bordilar. Hakamlar hay'ati natijasiga ko'ra 3-o'rin ansambl jamoasi uchun Tunis davlatidan tashrif buyurgan Al Garbi Tunis jamoasiga nasib etdi. 2-o'rinni esa Hindistonning Ustad Iqbal Ahmedxon ansambli qo'lga kiritdi. 1-o'ringa O'zbekistonning Sayqal maqomchilari ansambli sazovor bo'lishdi.
Yakkaxon ijro uchun birinchi o'rin ozarbayjonlik maqomchilarga, ikkinchi o'rin eronlik san'atkorlarga, uchinchi o'rin esa Yaponiya va Turkmanistonlik maqomchilarga nasib etdi. Birinchi xalqaro maqom san'ati anjumanning oliy mukofotini, Gran-pri va 15 million dollar ustav qiymati bo'lgan pul mablag'ni Tojikiston Respublikasi maqom akademiyasining maqomchilari qo'lga kiritishdi. 70 ta davlatdan ortiq san'atkorlar, olimlar, muhaqqiqlar kelib, bu yerda bizga bir-birimizga anjuman konferensiya o'tkazdik. Men o'ylaymanki, ana shu bugun anjuman, bugun festival bu bizga hammamizga bayram. Biz juda minnatdorimiz. Xohlaymizki, Shashmaqomni endi Tojikiston, O'zbekiston birga ko'taraylik. Shashmaqom bu san'at, shunaqa san'atki, bu ham tojik, ham o'zbekning meros klassikasi bu. Ana bu san'at, Shashmaqom san'at ham tojikcha so'zga, ham o'zbekcha so'zga aytiladi. Bu bizni bir nolamiz, bir dardimiz. Bo'lib o'tgan mazkur anjumanda g'olib ham, mag'lub ham yo'q. Chunki bunday xalqaro miqyosdagi anjumanda faqat do'stlik tantanasini ko'rishimiz mumkin. Qadimiy va navqiron Shahrisabz mana katta anjumanga mezbonlik qildi. 4 kun davomida ushbu shaharda dunyoning 70 dan ortiq mamlakatlaridan tashrif buyurgan san'atkorlar, maqomchilar, klassik san'at ustalari o'zlarining san'atlarini namoyon etishdi. Bu anjuman bugun nihoyasiga yetdi. Lekin bu yillar osha yana qaytib Shahrisabzga keladi. Albatta, o'zbek maqom san'ati dunyo sahnida o'z o'rniga ega bo'ladigan buyuk o'lmas maqom san'atidir. Mazkur anjuman haqida batafsil hikoya qiluvchi Shahrisabz Dunyo nigohida nomli ko'rsatuvimiz orqali 17-18 sentyabr kunlari Surxondaryo televideniyasining kechki dasturida tomosha qilishingiz mumkin.